Aziz obunachilar, bizni Instagram sahifasida ham kuzatib boring. Dodasa TV kanali Instagram sahifasida ham o'z ish faoliyatini boshladi. Hech kim hech qachon adashmasin. Yoshligidan mana yaxshi tarbiya olganida bilmadim, qanday yo'lga kirdiki, bolasi bilan qiynalibmi, boshqa bo'libmi, hech kimga bildimni ishlab kelarkanman deb shu yo'llarga kiribdi, adashdi. Hech kim shuna yo'ldan qaysin avvalon bor. Mayli yaxshi yo'lda yurishsin, bu ham yaxshi yuraman, yaxshi pul topaman, ishlayman deb ketgan adashdi. Mana davlatimizdan shunday yordamlar bo'ldi. Mindan menga roziman, minnatdorchilik bildirishni qanaqa qilib aytishni bilmayapman. Ozgina bo'lgan o'zini maishatini, o'zini huzurini o'ylab paydo bo'lgan mana shunday bolajonlarimizni nahotki kimlargadir ravo ko'rib berib ketishlari bu kechirilmagan xat. Uy kerak edi, qiynalyapman. Yo bolani oldim yoki menga mana shu uyalishim uchun pul berdim, uni orqasidan kelib aytdim. O'zimni masjiddan otdim tashqariga. Boltani tashlamasdan yana qo'shga o'tdim. O'zimiz uchastka xonamiz bor idorada. Ana shu uchastka xonaga qarab yordam nima qilib oldiga bormoqchi yugurdim. Jinoyat 2014-yil avariyada ikki toyog'i ketgan xonam Sahir. Men keyin boshqa farzand yo'q. Ularga biror marta yordam istaganmi? Shu vaqtgacha o'shalar uchun shu akamni olib qolaman deb turib mana shu holatga tushganman. Uylansam balki mana shu xotinim meni qaytaradi. Qanday qilishni qutulolmayapman bunaqa narsadan. Uzluksiz. Bu darajaga boradi deb o'ylamagandim. To'lasam bo'ldi. Qutulaman deb o'ylagandim. Agar bunaqa ish qilmaganimda men ko'chada bo'lganman. Oylam mağarada, otanam ne oldu? Pişaymanım, min bar pişaymanım. Aziz do'stlar, video roligimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosishni hamda kommentariyaga o'z izohingizni qoldirishni unutmang. Assalomu alaykum azizlar. Sizlarga foydali reklamani tavsiya qilamiz. Aziz do'stlar, ruhiy tabobat endilikda O'zbekistonda Tojixonov Muhammadjon yosh bolalardagi boshlang'ich etap oqqon kasalliklarini, yosh bolalardagi tug'ma yurak teshikchalarini, 10 yoshgacha bo'lgan yurak parogi kasalliklarini chegaralangan miqdorda davolamoqda. Shoshiling, quyidagi nomerlarga telefon qilib bog'laning. Sizni kutamiz. Ma'lumotlarga qaraganda 18 yoshdan 25-40 yoshgacha bo'lgan erkaklarda soqol kam chiqishi yoki umuman chiqmasligini muammolarni bartaraf etish uchun men sizlarga Minoxidil mahsulotini tavsiya etgan bo'lardim. Shuningdek, bu mahsulotimiz ayollar va erkaklarda soch to'kilishini oldini oladi va soch chiqaradi. 10 kilogrammgacha ozmoqchi yoki semirmoqchi bo'lsangiz, sizga mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Agarda siz ushbu mahsulotlarni sotib olmoqchi bo'lsangiz, ekraningiz tagida ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingizni kutamiz. Ichki ishlar boshqarmasi odam savdosiga qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan aniqlangan holat uxlayotgan qalblarni uyg'otish kerak. Bizga murojaat kelib tushyapti, o'sha men xizmat olib borayotgan Marg'ilon shahar Bahri mahalla fuqarolarining yashovchi fuqarodan. Haqiqatan ham 2016-yilda Rossiya Federatsiyasiga ishlash maqsadida borgan. U yerda qo'shni viloyatda yashovchi bir ayol bilan tanishib qolgan. O'rtada nikoh qilishib, o'zaro yashashib, 3 yil davomida bir nafar farzandli bo'lgan. 2018-yil noyabr oyida yigit yashash joyiga qaytib kelyapti. Shundan so'ng qiz uni ayol bir nafar qizi va farzandini olib 2019-yilda yanvar oyida bu yigitni uyiga kelyapti. Tinchini buzyapti. Yoki bolani olasan, uyinga kiritasan yoki 20 ming dollar pul berasan, shu pulni olib men uy quraman, uy joy olaman deya. Mana noqonuniy migratsiya keltirgan bir musibat. Oilasidan ishlash maqsadida xorijga chiqib ketyapti-yu, ammo qilib yurgan ishlarini, ahvolini qarang. 5 kunlik dunyo deb faqat tarallo yallo qilishdan qolayotgan qalb yarasi bir umrga azob berajak. Bugun kimlarnidir ko'ziga ko'rinmayotgan go'dak ham otasi, ham onasi uchun asrlarga tatigulik qalb jarohati-ku axir. Uy kerak edi, qiynalyapdim. Yo bolani oldim yoki menga shu uyalishim uchun pul berdim, buni orqasidan kelib aytdim. Har ishda turmush tashvishlarini bahona qilish aqlsizlik, sabrsizlikdan boshqa narsa emas. Hayot sinovlari oldida ojizlik qilib, taslim bo'lish irodasizlik, iymon va e'tiqodda oqsoqlikdir. Odam savdosi bilan bog'liq mazkur holat unga qarshi kurashuvchi idoralar vakillari ishtirokida o'rganilar ekan. Jinoyat ko'chasiga kirgan ayol so'zlari oiladagi muhit barqaror, sog'lom bo'lishi uchun kurashish har nafasda burch ekani haqida ogohlantiradi.
Biz insonmiz-ku axir. Nahotki mana shu insonlar shu narsalarni xayollarga keltirishmasa. Ozgina bo'lgan o'zini maishatini, o'zini huzurini o'ylab paydo bo'lgan mana shunday bolajonlarimizni nahotki kimlargadir ravo ko'rib berib ketishlari bu kechiriladigan holat emas. 20 000 AQSh dollari dunyoga kelganiga endigina 6 oy bo'lgan qizaloqqa onasi tomonidan qo'yilgan narxni qarang. Uyat, or-nomus, ibo, hayo qayoqda qoldi. Agar jinoyatni o'z vaqtida oldi olinmaganda, voqelik fojiali tus olmasdi deb hech kim aytolmasa kerak. Ayni vaqtda gumonlanuvchining noqonuniy harakatlarga qonuniy munosabat bildirish choralari ko'rilmoqda. Faqat biz odamlar yetim bolalarni kamaytirish choralarini chin ko'ngildan izlasak, savob ham bo'lardi. Bu boltani ras tashayapti, meni chopish maqsadida. Aqlning dushmani jahl. Jahli kelganda aql bilan ish tutmoqlik aqlning ishidir. Biroq Oltariq tumanida ro'y bergan voqelik odamlarni bir qadar mulohazaga chorlashi tabiiy. Oltariq tumani Jo'ray qishlog'ida joylashgan qo'soqxonada janjal kelib chiqqan. Janjal natijasida gumonlanuvchi Solijonov Sayidjonni qo'soqxonadagi bolta bilan oyoq qismiga urib, unga tan jarohati yetkazgan. Tan jarohati olgan Solijonov Sayidjon davolanish uchun Oltariq tuman tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov ishlari davom etmoqda. Oltariq tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasida ko'rib chiqilayotgan ish yuzasidan adolat qaror toptirilishi aniq. Ammo nima uchun mehr oqibatli xalq vakillari kichik bir nuqtada jahllarni jilovlay olishmayapti? Inson atalgan oliy xilqatga sabr qanoat, insof, kichiklarga izzat, kattalarga hurmat kabi munosabatlar berilgan-ku. O'zimni mashdan otdan tashqariga, otdan tashamasdan yana qo'shga o'tdim. O'zimiz uchastka xonamiz bor idorada, uchastka xonaga qarab yordam nima qilib oldiga bormoqchi yugurdim. Jinoyat jazosiz qolmaydi. Maqsadimiz yurtdoshlarimiz uchun tinch va osuda hayot barqarorligini ta'minlash, hududlarda jinoyat va huquqbuzarliklardan xolis sog'lom muhit barqaror bo'lishiga qaratilgan ekan, avvalo aql bilan ish tutmoqlik muhim. Ayni vaqtda mazkur holat qonunlar doirasida o'rganilib, qonun ustuvorligini ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Jizzaxlik Dilshod Nurmatov Navoiy viloyatiga kelib oson daromad olishni maqsad qilgan. Uning bu g'arazli niyatini amalga oshirish uchun esa o'zi tomonidan tayyorlangan harbiy kiyim hamda mayor unvonidagi soxta guvohnoma qo'l keldi. Dastavval mebel jihozlarini qarz sifatida oyligi tushgan kuni berishini aytib olgan bo'lsa, xuddi shu kabi xatti-harakatini maishiy texnika va boshqa savdo do'konlarida ham davom ettirib, tadbirkorlarning ishonchiga kirgan. Biroq olingan jihozlar arzimagan narxlarda o'sha paytning o'zida yo'q, eski furushlarga sotilgan. Dadam 2014-yil olamdan o'tgan. Akam nogiron. İki tayağı 2014-yil avariyada iki tayağı ketgan. Onam sahir. Men keyin boshqa farzand yo'q. Ularga bir marta yordam istagan. Shu vaqtgacha o'shalar uchun shu akamdan olib qolaman deb turib, mana shu holatga tushganman. Shu uylansam balki mana shu xotinim meni qaytaradi, mana shu. Qanday qilishdan qutula olmayapman bunaqa narsadan. Uzluksiz. Bu darajaga boradi deb o'ylamagandim. To'lasam bo'ldi. Qutulaman deb o'ylagandim. Agar bunaqa ish qilmaganimda men ko'chada bo'lgan bo'lardim. Oilam bag'rida, ota-onamning oldida. Pushaymonman, ming bor pushaymonman. Tergov hujjatlariga nazar tashlaydigan bo'lsak, ushbu fuqaro muqaddam shu kabi jinoyat sodir etganligi sabab qamalib, af etilgan. Bu fuqaroga 2019-yil 29-yanvar kuni qidiruv e'lon qilingan edi. Ammo fuqaro yuqorida sodir etgan o'zining jinoiy qilmishlaridan tegishli xulosa chiqarmay, bundan tashqari qidiruvda bo'la turib, oson yo'llar bilan boylik orttirish maqsadida qayta jinoyat sodir etish yo'liga kirgan. Hozirda fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 168-moddasi 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan va tergov harakatlari olib borilmoqda. Dilshod Nurmatovning xulosa chiqarmay, ertana o'ylamay qilgan xatti-harakati o'zini boshiga yetdi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu xaroba Xo'jobod tumanidagi Orday mahallasining bolalar bog'chasi edi. U 25 yildan beri mana shunday qarovsiz va tashlandiq ahvolda yotadi. Bu hududda istiqomat qiluvchi 200 nafar bolajonlar maktabgacha ta'limga qamrab olinishi kerak. Eng yaqin bolalar bog'chasining masofasi esa 5-10 km uzoqlikda. Aholi mana shu xaroba yotgan bog'chani ta'mirlab, faoliyatini tiklab berishlarini so'rashyapti.
Bu hududda yashaydiganlar birgina bog'chaning emas, sobiq qishloq vrachlik punkti faoliyati tiklanishini ham istashyapti. Vaqtinchalik xonadonlarning birida birinchi tibbiy yordam uchun tashkil etilgan filial esa aholi ehtiyojlarini qondira olgani yo'q. Muolajani mashxonada qiladi. Odamlar bu yerda qator bo'lib o'chit bo'lib turishadi. Biror bir odamlarga kechga o'chir tegmaydi. Juda qiynalyapmiz. Anoyikka mo'ri chiqaradi. Mayatda muzlashib o'tiradi. Choy qiladigan ham hech narsa narsasi yo'q. Qizlarga ham o'l daxir bor. Masalan, biz oyog'imiz og'rib keladi, ba'zi vaqtda bular ham og'rib qolishadi. Pechkani bitta gaz balon berishadi, gaz hidi chiqadi, o'zlari ko'mirab kelib yoqishadi. Endi bunaqa qanaqa sharoit bo'lib, bu yerda o'zi 3000 dan oshiq xalq bor. Uning sobiq binosi hozirda tadbirkor ixtiyorida. Bir yil avval tashkil etilgan Reproduct Med Service markazi o'zini oqlamadi. Uning eshiklariga 6 oydan beri qulf osilgan. Yaqinda tuman hokimi kelganda shikoyatda olib berishga harakat qilaman dedi. Sentyabr oyi dedi. Aholini yo'l, gaz, elektr, ichimlik suvi muammolari ham qiynaydi. Manzilga yetib kelgan barcha soha mutasaddilari aniq muddat va yechim haqida gapirdi. Bu tadbirkor bilan kelishdik. Kelishdik. U yerda ikkita xonani tibbiyot xodimlari uchun, ana shu ishlagan xodimlar uchun beradigan bo'ldi. Shu xonani bepul xizmat qiladigan bo'ldi. Agar kim uyida gaz baloni yo'q bo'ladigan bo'lsa, pasport kopiyasi bilan gaz kontoriga ettamanda chiqadigan bo'lsa, gaz balonini vaqtida hal qilib beramiz. Albatta, kamida 150 o'rinlik qilib bog'cha, zamonaviy tipdagi bog'cha qurib bitkaziladi. 2020-yilga dasturga kiritganmiz. Suvi mana chiqdi. Kunlik 4 soatdan beriladi va elektr bo'yicha hozir sizlarga 12 ta stalba kerak ekan. Obod qishloq dasturida stalbalar qo'yiladi. Ishonamizki, 12 dona yangi beton tayanchlar, har kuni 4 soatlik ichimlik suvi berilishi va sobiq qishloq vrachlik punkti binosidan ajratiladigan 2 xona va'daligicha qolmaydi. Lekin morijonlar mana bu bog'cha faoliyati tiklanishini yana 1 yil kutishadi. Odam savdosi, ya'ni odamni olish, sotish yoxud odamni undan foydalanish maqsadida yollash, tashish, topshirish, yashirish yoki qabul qilish taqiqlanadi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-moddasi. Dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan odam savdosi bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish va unga qarshi kurash maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan zaruriy choralar ko'rilmoqda. Afsuski, yurtdoshlarimiz orasida odam savdosidan jabr ko'rayotganlar uchrab turibdi. Ko'magim senga qanot bo'ladi degan qabildagi yolg'on va'dalar girdobiga tushgan toshloqlik ayolga o'z vaqtida qonuniy asoslarda yordam berilmaganda oxiri yomon bo'lishi muqarrar edi. 2017-yilda mana shu Toshloq tumanidan bo'lgan bir nafar qizimiz nopok kimsalarning aldoviga uchib Tailand davlatiga borib qolgan. U yerda o'sha aldanib, ayanchli ahvollarga tushib qolganda viloyat idoralararo komissiyasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi odam savdosiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tashabbusi bilan ularning sa'y-harakatlari bilan O'zbekiston Respublikasiga, ya'ni o'zini yashash manziliga qaytarilishiga erishildi. Hamda u qizni o'sha olgan ruhiy tushkunlik ahvoli, ruhiy juda ham iztiroblarini unutib, yana bir ijtimoiy hayotga ko'nikish hosil qilish maqsadida Respublika reabilitatsiya markaziga yo'llanma bilan joylashtirdik. Mana shu reabilitatsiya markazi Respublika odam savdosiga qarshi kurashish Respublika idoralararo komissiyasi hamda xalqaro migratsiya tashkilotlarining tashabbusi bilan ularni qo'llab-quvvatlashlari bilan tikuv mashinasi ajratilib, yordam ko'rsatildi. Jinoyatni jazolash emas, barvaqt oldini olish choralarini ko'rish zarurati bugun davr dolzarbligiga aylangani bejiz emas. Shaxs qadri, huquqi oliy qadriyat sanalgan yurtimizda esa nafaqat odam savdosi, balki barcha ko'rinishdagi jinoyatlarga sabab bo'luvchi holatlar oldida befarq qarashlar bekor qilinishi muhimdir. Fuqaro bu boshqa joyda hudud yashatib ketgan, bizdan chiqib ketmagan, bizda ro'yxat turgan, lekin boshqa yerda yashab turgan payt chiqib ketgan. Men boshqa hududni bora o'rganarim mana. Ro'yxatda turganmanda, chunki ota-onasi ro'yxatda turadi. Har bir oila, mahalla o'z fuqarosi qadriga yetmog'i lozim. Aks holda odam savdosi tuzoqlardan saqlanish muammoligicha qolaveradi. Ko'plashib yomonlarga qarshi kurashilsagina, ezgulik g'olib bo'lishi esa barchamizga ayon. Bu ayolimizga tuman mahalla jamoat fondi tomonidan, tuman xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan uni bandligini ta'minlash maqsadida tumandagi 2-chi maktabgacha tarbiya muassasasiga tarbiyachi qilib olindi. Mana shu jabrdiyda ayolimizni o'zini oilaviy yashash sharoitini o'rganib turib, Vazirlar Mahkamasining 285-chi sonli qarorida belgilangan og'ir turmush sharoitida yashayotgan ayollarni uy-joy bilan ta'minlash maqsadida bu ayolimizni mana shu 2019-yilda uy joy bilan ta'minlashga viloyat ishchi guruhiga tavsiya qilindi.
Adashganni to'g'ri yo'lga qaytarish, jinoyatlardan jabrlanganlarga insoniylik yordamlarini ko'rsatish orqali muhit sog'lomligini yanada barqarorlashtirish mumkin. Odam savdosidan jabrlangan shaxslarga ko'mak berish bo'yicha Respublika reabilitatsiya markazi tomonidan ayolga zamonaviy tikuv mashinasi topshirilar chog'i birlamchi navbatda uni ijtimoiy hayotga ko'niktirish choralari ko'rildi. Hech kim hech qachon adashmasin. Yoshligidan mashi yaxshi tarbiya olganida bilmadim, qana yo'lga kirdiki, bolasi bilan qiynalibmi, boshqa bo'libmi, hech kimga bildirmay ishlab kelar ekanman deb shu yo'llarga kiribdi, adashdi. Hech kim shuna yo'ldan qaysin avvalon bor. Mayli yaxshi yo'lda yurishsin, bu ham yaxshi yuraman, yaxshi pul topaman deb ishlayman deb ketgan adashdi. Mana davlatimizdan shunday yordamlar bo'ldi. Mindan menga roziman, minnatdorchilik bildirishi qanaqa qilib aytishni bilmayapman. Bu qizimizga tikuv mashinasi bilan mana ta'minlandi, qo'shimcha ish ravishda. Bu qizga shunday qilish kerakki, ayoq qo'l tikib mahsulotlarni olib chiqsa, bozor savdo kompleks hududida savdo sotib qilishga sharoitlar yaratib beraman. Mani qo'shimcha daromad qiladi, oilaga man krediti bor ekan, nimasi bor ekan, qo'shimcha manba kelib chiqadi. Og'ir, lekin aytamiz, bugun mehmonga kelgan qo'l yoki mehmondagi daydi nomi bilan uzoq yurtlarda yurgan yurtdoshlarimizni qaytarish, ularni safini oshib ketishiga yo'l qo'ymaslik ko'pchilikning ishiga aylangan. Butun boshli davlat dasturlari ijroga qaratilgan. Shunday ekan, zinhor, taqdirni o'yin qilib, odamfurushlar ta'siriga tushib qolishdan avvalo o'zimizni o'zimiz asraylik.